Demak, assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun navbatdagi ma'ruzamizni boshlaymiz. Demak, bugungi ma'ruzamiz ekran ko'rinyaptimi yo'qmi? Ko'ryapti. Demak, bugungi ma'ruzamiz avvalgi leksiyada siz bilan statistikani boshlagan edik. Matematik statistika elementlarini. Bugun demak o'sha ma'ruzamiz davom ettirgan holda, demak statistik baholar, ularning turlari, nuqtaviy baholar, siljigan, asosli va effektiv baholar haqida siz bilan gaplashamiz. Demak, hozir aytdim rejamizni, demak statistik baholar qanaqa turlari bor ularni, demak nuqtaviy, siljigan, asosli va siljimagan baho, effektiv baholar haqida gaplashamiz dedim. Demak, keling demak statistik baholar va ularning turlaridan boshlasak. Demak, bosh to'plamning son belgisini o'rganish talab qilinayotgan bo'lsin bizga. Faraz qilaylik, bu belgi qaysi taqsimotga ega ekanligi nazariy, demak, oldindan nazariy jihatdan bizga aniqlangan bo'lsin. Demak, bu taqsimotni aniqlaydigan, agar taqsimotimiz aniqlab berilgan bo'lsa, aniqlaydigan parametrlarni baholash masalasi yuzaga keladi. Ya'ni qanaqa taqsimotni ko'rayotgan bo'lsak, ana har bir taqsimot qonunini o'zini demak parametrlari bor edi. Ana shu parametrlarni baholash masalasi yuzaga keladi. Demak, masalan, nima? Masalan, biz qarayotgan taqsimot qonunimiz normal taqsimlangan taqsimot qonuni bo'lsa, esingizda bo'lsa, normal taqsimlangan taqsimot qonunini ikkita parametri bor edi. Bu matematik qutilish va o'rtacha kvadratik chetlanish. Demak, mana shu ikkita parametrni, demak, bu ikkita parametr to'liq berilgan bo'lsa, normal taqsimot qonunimiz to'liq aniqlangan hisoblanar edi. Demak, mana shu ikkita parametrni baholash, demak, baholash vazifasi turadi agar bizga berilgan taqsimot qonunimiz normal taqsimlangan bo'lsa. Demak, agar agar Poisson taqsimot bo'lsa, esingizda bo'lsa, Poisson taqsimotini bor yo'g'i bitta parametri bor edi, bu ham bo'lsa lambda edi. Unda lambdani baholashimiz kerak bo'ladi. Endi вообще umuman olganda tadqiq, demak, o'sha o'rganayotgan tadqiqotchi uni ixtiyorida demak tanlanmadagi ma'lumot, demak, masalan, son belgi n ta kuzatish natijasida olingan bo'ladi. Umuman olganda x1, x2 va hokazo xn qiymatlari bo'ladi. Demak, endi demak, bu kuzatishlarni o'zaro bog'liq emas deb faraz qilamiz. Har doim esingizda bo'lsa, demak, n ta kuzatish berilgan bo'lsa, ularni o'zaro erklik deb faraz qilardik. Demak, baholanayotgan belgi mana shu ma'lumotlar orqali ifodalansin. Ya'ni x1, x2 va hokazo xn ni erkli x1, katta x2 va hokazo katta xn tasodifiy miqdorlar deb qaraymiz va nazariy taqsimot noma'lum parametrlarni statistik bahosini topish, ya'ni bu kuzatilayotgan tasodifiy miqdorlar orqali shunaqa funksiyani topishimiz kerakki, u baholanayotgan parametrni taqribiy qiymatini bersin. Masalan, normal taqsimotning matematik qutilishini biz siz bilan mana shu taqsimot qonunlarini o'rtacha aritmetik ko'rinishda olaylik. Shunday funksiyani kiritaylikki, x chiziqcha deb, ya'ni mana shu tasodifiy miqdorlarni yig'indisini n ga, ya'ni o'rta aritmetikini olamiz. Endi mana shu funksiya, demak, normal taqsimot qonuni matematik qutilishini baholash uchun xizmat qiladi deymiz. Demak, shunday qilib, nazariy taqsimotimiz, demak, noma'lum parametrlarning statistik bahosi deb kuzatilayotgan tasodifiy miqdorlardan tuzilgan yangi funksiyaga aytilar ekan. Ya'ni, yana bir marta qaytaraman. Nazariy taqsimot noma'lum parametrlarning statistik bahosi deb kuzatilgan tasodifiy miqdorlardan tuzilgan funksiyaga aytar ekanmiz. Endi
Ana endi bu yerda demak baholarni turlariga o'tsak. Demak siljigan, effektiv, siljimagan va asosiy baholar nima ekan o'zi. Umuman olganda statistik baholar baholanayotgan parametrlarni yaqinlashishlarini berishi, ya'ni yaxshi yaqinlashishni berishi uchun ular demak ma'lum talablarni qanoatlantirish kerak-da. O'zidan o'zi ixtiyoriy talab, demak ixtiyoriy talabni qondiradigan qilib biz bahoni ola olmaymiz. Demak ma'lum bir qonun qonuniyatga bo'ysunadigan, demak talablarni qanoatlantiradigan bo'lishi lozim ekan. Masalan, qo'y yulduzcha nazariy taqsimot belgilab olaylik deb, nazariy taqsimot bu noma'lum parametrlarning statistik bahosi bo'lsin. Hajmi n-ga teng bo'lgan tanlanma bo'yicha bir yulduzcha baho topilgan bo'lsin. Demak, tajribani takrorlaymiz. Ya'ni bosh to'plamda ana o'sha hajmli ikkinchi tanlanmani olamiz. Va unda demak hajmi bir xil, n-ga teng bo'lgan hajmli, unda ikki yulduzcha bahoni topamiz. Va tajribani bir necha marta takrorlab, bir yulduzcha, ikki yulduzcha va hokazo k yulduzcha demak baholarni topib olamiz, kartani. Endi mana bu baholarimiz umuman olganda o'zaro har xil bo'ladi, bir xil bo'la olmaydi. Demak, shunday qilib, yulduzcha bahoni tasodifiy miqdor, bir yulduzcha, ikki yulduzcha va hokazo k yulduzcha sonlarni esa uni mumkin bo'lgan qiymatlari deb qabul qilamiz. Demak, yulduzchaning tasodifiy miqdor, mana hozirgi olgan baholarimizni bir yulduzcha, ikki yulduzcha va hokazo k yulduzchalarni demak mumkin bo'lgan qiymatlar sifatida qaraymiz. Endi o'sha yulduzcha baho ning taqribiy qiymatini ortig'i bilan beradi deb faraz qilamiz. U holda nimaga ega bo'ladi? U holda tanlanmadagi ma'lumotlar bo'yicha topilgan har bir o'sha birdan k gacha baholarim bor, sonim haqiqiy yulduzchadan katta bo'ladi, qiymatdan katta bo'ladi. Bu holda yulduzcham demak tasodifiy miqdorning matematik qutilishi ham matematik qutilishini oladigan bo'lsam, demak yulduzcha matematik qutilishini olsam ham, demak uni matematik qutilishi mana bu berilgan dan katta bo'ladi. Ya'ni m yulduzcha katta bo'ladi ning qiymatidan. Agar qiymat bahoni kam beradigan bo'lsa, ya'ni kichkina bo'lsa, unda matematik qutilishi ham avtomatik mana shu dan kichik bo'ladi. Demak, matematik qutilishini baholanayotgan parametrga teng bo'lmagan statistik bahoni ishlatish demak sistematik xatolik olib kelar ekan. Shuning uchun ham biz yulduzcha bahoni matematik qutilishini baholayotgan parametrga teng bo'lishini tabiiy qilib, teng bo'lishini talab qilamiz. Boshqa ilojimiz yo'q. Endi bu talablarga demak mana shu talablarimizga rioya qilishi demak xatolarni bartaraf qilmaydi. Demak xato yo'q bo'lib ketmaydi, boshqa ilojim demak. Lekin har xil ishorali xatolar, demak ishorasi har xil xatolar, manfiy yoki musbat xatolar, faqatgina ularni chastotalari bir xil bo'ladi. Ya'ni boshqacha aytganimizda m yulduzcham ga teng bo'lish, ga teng degan talabga rioya qilish, demak sistematik xato qilishdan asrar ekan. Endi demak keling ta'riflarga yuzlansak. Umuman olganda siljimagan xato baho deb ta'rif kirityapman. Nima ekan siljimagan baho? Siljimagan baho deb matematik qutilishi istalgan hajmli tanlanma bo'lganda ham baholanayotgan parametrga teng bo'lgan bahoga aytilar ekan. Ya'ni m yulduzcham ga teng, ya'ni o'zini demak o'sha baholanayotgan parametr matematik qutilishi xohlagan hajmli demak o'sha tanlama olganingizda ham o'sha parametrga teng bo'lsa, mana bu siljimagan baho deyilar ekan. Siljigan baho esa matematik qutilishi baholanayotgan parametrga teng bo'lmagan parametrga bahoga aytilar ekan. Endi effektiv baho nima ekan? Endi hozir 1 minut. Endi qarang, effektiv baho berishdan oldin ozgina demak tushuntirish olib ketsam, demak siljimagan baho har doim ham baholanayotgan parametrni
yaxshi yaqinlashishni beradi deb hisoblashimiz noto'g'ri ekan, hurmatli talabalar. Haqiqatan ham Q yulduzchani mumkin bo'lgan qiymatlari uni o'rtacha qiymati atrofida ancha tarqoq ekan. Ya'ni bu nima degani? Ya'ni dispersiya, Q yulduzchani dispersiyasi anchagina katta bo'lishi mumkin ekan. Bu holda bitta tanlanmadagi ma'lumotlar bo'yicha topilgan bahoyimiz, masalan, Q1 yulduzchani bahosi Q chiziqcha yulduzcha o'rtacha qiymatidan yoki bo'lmasa o'sha baholanayotgan parametrlardan ancha uzoqlashgan bo'lar ekan. Demak, bu Q1 yulduzchani Qning taqribiy qiymati uchun qabul qilib, katta xatoga yo'l qo'ygan bo'lardik, agar o'shani o'zini teng deb qabul qilsak. Endi Q yulduzchani dispersiyasi kichik bo'lishini talab qiladigan bo'lsak, agarda u holda demak, mana shu katta xato qilmaslikni yo'li demak qilishni oldini olgan bo'lamiz. Endi shuning uchun ham statistik bahoga umuman olganda, demak, mana shuni oldini olish maqsadida, demak, effektivlik talab qilinar ekan. Effektiv baho nima ekan? Effektiv baho, demak, tanlanmaning hajmi n berilganda, demak, n bor deb faraz qilamiz. Mumkin bo'lgan eng kichik dispersiyaga ega bo'lgan statistik bahoga aytilar ekan. Tushunarli? Demak, effektiv baho tanlanmaning hajmi n berilgan bo'lganda mumkin bo'lgan, demak, eng kichik dispersiyaga ega bo'lgan statistik bahoga aytilar ekan. Endi katta hajmli, ya'ni n yetarli juda ham katta bo'lganda tanlamalar qaraganimizda statistik baholarga unda asoslilik talab qilinar ekan. Demak, istalgancha n berilganda dispersiyani yetarlicha, demak, eng kichik qilib oladigan, demak, statistik baho bu effektiv baho ekan. Endi agar juda ham katta hajmli tanlamalar qaradigan bo'lsak, bunda asoslilik talab qilinar ekan. Asosli baho nima ekan? Asosli baho bu baholanayotgan parametrga n cheksizlikka intilgandagi ehtimol bo'yicha yaqinlashadigan statistik baho ekan. Yana bir bor qaytaraman. Asosli baho bu, demak, baholanayotgan parametrga n cheksizga intilganda ehtimol bo'yicha yaqinlashadigan statistik bahoga aytilar ekan. Masalan, siljimagan bahoni dispersiyasi agar n cheksizga intilganda 0 bo'lsa, unda buni asosli baho desa ham bo'lar ekan. Endi siz bilan bosh o'rtacha qiymat haqida gaplashamiz. Nima ekan bosh o'rtacha qiymat? Demak, aytaylik, diskret bosh to'plam x son berilgan bo'lsin. Belgiga nisbatan o'rganilayotgan bo'lsin. Bosh o'rtacha qiymat deb xb, demak, indeksida b chiziqcha deb bosh to'plam belgisi qiymatlarining o'rtacha qiymatiga aytilar ekan. Ya'ni mana qarang. Katta n hajmli bosh to'plam belgisini, mana barcha qiymatlar berilgan bo'lsin. x1, x2 va hokazo xn. Qiymatlari har xil bo'lsa, turlicha bo'lsa, u holda uning o'rtacha qiymati xb chiziq va mana shu qiymatlarni o'rta arifmetigini berar ekan, hurmatli talabalar. Agar mana shu belgining, mana bu x1, x2 va hokazo xk qiymatlari mos ravishda, demak, n1, n2 chastatalarga ega bo'lsa, esingizda bo'lsa, qiymatlarni mana bir qiymatni mana bu chastata bilan, x2 qiymatni n2 chastata bilan qabul qiladi deganidek o'tgan safargi leksiyalarda bergan edim sizga buni. Demak, mana shu chastatalarga ega bo'lsa, chastatalarning yig'indisi mana bu, demak, to'plami hajmiga teng bo'ladi, bosh to'plami n ga teng bo'lsa, u holda buning o'rtacha qiymati, hurmatli talabalar, xb teng x1n1 plus x2n, ya'ni mos qiymatini o'zini chastatasiga ko'paytirib, qo'shib, ularni o'rtacha arifmetiga berilar ekan. Ya'ni vaznlari tegishli chastatalariga teng bo'lgan qiymatlarning vazni o'rtacha qiymatiga nima qilar ekan? Teng bo'lar ekan. Endi keling, demak, eslatma nima ekan? N hajmli bosh to'plam x, demak, bosh to'plam x ning x1, x2 va hokazo xn ga teng bo'lgan turli qiymatlarga ega bo'lgan obyektlardan iborat bo'lsin deb faraz qilaylik. Bu to'plamdan tavakkalga bitta obyekt olaylik. Demak, uni x1 deb qabul qiling. Demak, ya'ni masalan x1 qiymatga ega bo'lgan obyekt 1 taqsim n ehtimolga teng bo'lsin.
xuddi shu ehtimol bilan istalgan boshqa obyektni ham olaylik. x2, x3 va hokazo xn qiymatlarini olaylik. Demak, ularni har birini ehtimoli 1/n bo'lsin. U holda matematik qutulishini topaylik, hurmatli talabalar. Matematik qutulishi x1 ko'paytiruvning ehtimoli 1/n plus x2 ko'paytiruv ehtimoli va hokazo xn ko'paytiruv uning ehtimoli. N'larni demak mahrajga tushirib yuborsam, ya'ni boyaga boshida tushuntirilgan, demak bosh o'rtacha qiymatga ega bo'lar ekanman. Demak, matematik qutulishi bosh o'rtacha qiymatga teng bo'lar ekan. Endi nima demoqchiman? Tekshirilayotgan x demak belgili tasodifiy miqdor qaralayotgan bo'lsa, u holda mana shu belgining matematik qutulishi shu belgining bosh o'rtacha qiymatiga teng ekan. Demak, bu xulosa bosh to'plamni barcha obyektlari belgining turli qiymatlarga ega deb hisoblash natijasida keladi, agar qiymatlari har xil bo'lsa. Demak, bunday natijamiz bosh to'plam belgini bir xil qiymatlarga ega bo'lgan bir nechta obyektni o'z ichiga olgan deb faraz qilganda ham hosil qilish mumkin buni. Unda demak hosil qilingan natijani x belgisi uzluksiz taqsimotga ega bo'lgan bosh to'plamga ham umumlashtiriladi. Bosh o'rtacha qiymatni bu holda belgining matematik qutulish sifatida aniqlaymiz. Ya'ni x bosh to'plamning o'rtachasi matematik qutulishga teng deb aniqlar ekanmiz. Endi o'rtacha tanlanma qiymat u nima ekan? Bosh to'plamni endi x son belgiga nisbatan o'rganish maqsadida n hajmli tanlanma olinar ekan. O'rtacha tanlanma x tanlanma qiymat deb tanlanma to'plam belgisining o'rtacha arifmetik qiymatiga aytilar ekan. Ya'ni, qarang, agar n hajmli tanlanma belgisi berilgan bo'lsa, demak, uning qiymatlari x1, x2 va hokazo xn bo'lib, ular turlicha bo'lsa, demak, har xil qiymat bo'lsa, takrorlanmasa, uning demak o'rtacha tanlanma qiymati mana shu qiymatlarning o'rtacha arifmetigini berar ekan. Agar mana shu belgining x1, x2 va hokazo xk qiymatlari mos ravishda, hurmatli talabalar, demak, mana bu n1, n2 va hokazo nk chastotalarga ega bo'lsa va mana bu chastotalarning yig'indisi, demak, o'sha berilgan, demak, tanlanmami hajmiga teng bo'lsa, n ga teng bo'lsa, u holda uning o'rtacha tanlanma qiymati mos qiymatlarini o'zlarining chastotalariga ko'paytmalarining yig'indisining o'rtacha arifmetiga, ya'ni demak, mana shu qiymatlarning nisbiy chastotalaridan ko'paytmalarining o'rtacha arifmetigiga teng bo'lar ekan. Ya'ni x1 qiymati n1 chastota bilan plus x2 qiymati n2 chastota va hokazo plus n xk qiymatni nk chastota bilan qabul qilar ekan va uni demak o'rtacha arifmetigini olar ekanmiz senga bo'lib. Ya'ni yoki qisqacha qilib mana bunaqa yozish mumkin. Summa i teng 1 dan k gacha ni xi taqsim n deb. Endi nima demoqchimiz? Boshqacha aytganda, o'rtacha tanlanma qiymat belgining mana shu belgining vaznlari mos ravishda tegishli chastotalarga teng bo'lgan qiymatlarning vazniy o'rtacha qiymati ekan. Bitta tanlanmadagi ma'lumotlar bo'yicha topilgan o'rtacha qiymat, demak, qarang, demak, nima demoqchiman? Bitta tanlanma bo'yicha ma'lumotlar bo'yicha topilgan o'rtacha qiymat, hurmatli talabalar, tayin aniq bir son ekan. Ana o'sha bosh to'plamdan o'sha hajmli boshqa tanlanma olsak, ya'ni tanlanmani o'zgartirib, demak, bitta bosh to'plamdan bir necha xilda tanlanma olishimiz mumkin. Faqat vaznini bir xil qilib boshqacha tanlanma oladigan bo'lsak, u holda o'rtacha tanlanma qiymat tanlanmadan tanlanmaga o'tilganda, demak, o'zgarib boradi har safar. Chunki siz boshqa tanlanma oldingiz. Demak, shunday qilib, o'rtacha tanlanma qiymatni tasodifiy miqdor sifatida ham qarashimiz mumkin ekan. Demak, har safar tanlanmani o'zgartirib olib, uni o'rtacha qiymatini olaman. Keyin yana qaytamanda bosh to'plamdan yana boshqa tanlanma olaman, hajmi bir xil.
uni yana o'rtacha qiymatini olaman. Olsam, demak farq qilar ekan. Ya'ni ularning o'rtacha qiymatlari, tanlanma qiymatini tasodifiy miqdor sifatida ham olishi mumkin ekan, shuning uchun ham. Demak, o'rtacha tanlanma qiymatning taqsimoti, nazariy yoki bo'lmasa empirik taqsimoti, taqsimot funksiyalari esingizda bo'lsa, o'tgan safargi leksiyada berdim. Bu taqsimotning son xarakteristikalari, ya'ni tanlanma taqsimotining matematik qutilishi va dispersiyasi haqida ham demak fikrlashimiz mumkin bo'lar ekan. Shunaqa tushunchalarni buning uchun ham kiritsak bo'lar ekan. Chunki olayotgan tanlanma, o'rtacha tanlanma qiymatlarimiz tasodifiy miqdor bo'lgandan keyin uni sonli xarakteristikalari ham mavjud. Ular haqida ham so'z yuritishimiz mumkin ekan. Nima demoqchimiz? Demak, nazariy mulohazalarda x belgining bog'liq bo'lmagan kuzatishlar natijasida hosil qilingan x1, x2 va hokazo xn tanlanma qiymatlarini ham x bilan bir xil taqsimotga ega bo'lgan, ya'ni o'shanday son xarakteristikalarga ega bo'lgan tasodifiy miqdorlar deb ham qarashimiz mumkin bo'lar ekan, hurmatli talabalar. Endi ana endi mana shu bosh o'rtacha qiymatni o'rtacha tanlanma qiymat bo'yicha baholash. Qanday baholar ekanmiz? Ya'ni o'rtacha tanlanma qiymati turg'unligi haqida gap yuritamiz. Endi aytaylik, bosh to'plamdan belgining qiymatlari x1, x2 va hokazo xn bo'lgan n hajmli takroriy tanlanma olingan bo'lsin. Demak, mulohazalarimizni umumiyligini kamaytirmasdan, demak, umumiylikka putur yetkazmasdan, demak, belgining qiymatlarini turli deb hisoblaymiz. Demak, qiymat har xil turli qiymatlar qabul qiladi deb hisoblab, demak, xb o'rtacha bosh qiymatini noma'lum deb, uni tanlanmadagi ma'lumotlar bo'yicha baholash talab qilaylik. O'rtacha bosh qiymat sifatida, demak, o'rtacha bosh qiymatni baho sifatida o'rtacha tanlanma qiymatni qabul qilaylik. Ya'ni x1 qo'shib x2 va hokazo xn o'rtachasini olaylik. Mana bu. Demak, baho sifatida, demak, ularni o'rtacha tanlanma qiymatini olaylik. Endi x demak siljimagan baho ekanligini, demak, qabul qilib, siljimagan baho deb, ya'ni buni, demak, mana shu bahoning matematik qutilishi o'zining, demak, o'rtacha arifmetikiga tengligini ko'rsatib, demak, aniqlab, x mana bu x ni tasodifiy miqdor x1, x2 va hokazo xn erkli bir xil taqsimlangan x katta x1, katta x2 va hokazo xn tasodifiy miqdorlar sifatida qaraylik. Bu miqdorlar turli taqsimlangan. Shuning uchun ham ular bir xil son xarakteristika, ya'ni bir xil matematik qutulishga ega va u matematik qutulishni a deb belgilaylik. Umuman olganda, men avvalgi leksiyalarda aytdim, amaliyotda ko'pincha, demak, har xil tasodifiy miqdorlar bo'lishi mumkin, qiymatlar qabul qilib, lekin ularning matematik qutulishlari umuman olganda bir xil va uni a deb belgilashga kelishgandek siz bilan. Demak, bir xil taqsimlangan tasodifiy miqdorlarning o'rtacha qiymatining, arifmetik qiymatining matematik qutulishi bittasining matematik qutulishiga teng bo'ladi bunda. Ya'ni mana buni oladigan bo'lsangiz, haqiqatan mx1 plus mx2 va hokazo plus mxn desangiz, u n ta a ni yig'indisi taqsim n bo'lsa, bu a ga teng bo'ladi. Ya'ni x1, x2 va hokazo xn tasodifiy miqdorlarning har biri va bosh to'plam, demak, bosh to'plamni ham tasodifiy miqdor sifatida qaraymiz, bir xil taqsimotga ega ekanligini e'tiborga oladigan bo'lsak, ya'ni, hurmatli talabalar, men yana bir marta qaytaraman, x1, x2 va hokazo xn miqdorlarni har biri va bosh to'plamni, demak, bir xil taqsimotga ega ekanligini e'tiborga olsak, bu miqdorlar va bosh to'plamning sonli xarakteristikalari ham bir xil bo'ladi degan xulosaga kelar ekanmiz. Demak, bu nima degani? Tasodifiy, demak, miqdorlarimiz har birini matematik qutilishi a, bosh to'plam x belgining matematik qutilishi ham a ga teng bo'lar ekan. Ya'ni o'rtacha arifmetik ham mana shu a ga teng bo'lar ekan. Buni hozir sizga ko'rsatdim. Demak, nima demoqchiman? Mana bu formuladan, mana matematik qutilishni olganimizda, matematik qutilish a o'rtacha arifmetikga almashtirsak, unda mana bu a ni, mana bu
xb ga almashtirsak, biz mx teng xb degan formulaga kelamiz. Ya'ni o'rtacha tanlanma qiymat o'rtacha bosh qiymatning siljimagan bahosi ekanligini siz bilan hozir mana ko'rsatdik. Demak, o'rtacha tanlanma qiymat, o'rtacha bosh qiymat uchun asosli baho ham bo'lishi mumkin ekan. Buni ham ko'rsatish mumkin. Hozir siz bilan siljimagan baholigini ko'rsatdik. Endi uni demak asosli siljimagan asosli baho bo'lishini ham ko'rsatishimiz mumkin ekan. Haqiqatan ham x1, x2 va hokazo xn tasodifiy miqdorlar chegaralangan dispersiyaga ega desak, siz bilan buni avvalgi demak limit teoremalarida buni talab qilgan edik. Demak, dispersiyalar chegaralangan desak, u holda bu miqdorlarga Chebyshev teoremasi xususiy holni qo'llaymiz. Chunki nima uchun? Matematik qutilishlarni bir xil deb oldik. Xususiy holi bor edi Chebyshev teoremasini. Demak, unda uni xususiy holni qo'llashiga haqqimiz bor. Bu teoremaga ko'ra qaralayotgan miqdorlarning o'rtacha aritmetik qiymati, ya'ni xt ning o'rtacha aritmetik qiymati, mana bu qiymatimiz n ning ortishi bilan, demak n qancha ko'p tasodifiy miqdorlar oladigan bo'lsak, miqdorlarning har birini matematik qutilishi a ga, ya'ni o'rtacha bosh qiymat xb ga ehtimol bo'yicha yaqinlashar ekan. Esingizda bo'lsa, Chebyshev teoremasi demak tasodifiy miqdorlarning o'rtacha aritmetigini xususiy holida, demak ularni matematik qutulishlari o'rta aritmetiki, ya'ni xususiy holida bittasini matematik qutulishdan chetlanishini baholardik. Ana endi mana shu xb o'rtacha qiymatga ehtimol bo'yicha yaqinlashar ekan. Demak, tanlanmani hajmi n kattalashgan sari o'rtacha qiymatimiz, o'rtacha tanlanma qiymat o'rtacha bosh qiymatga ehtimol bo'yicha yaqinlashar ekan. Bu nima ekan? Bu o'rtacha tanlanma qiymat o'rtacha bosh qiymat uchun asosli baho ekanligini anglatar ekan, hurmatli talabalar. Mana shu joylarda demak siz bilan bitta leksiya avval demak limit teoremani bergan edik. Shuning uchun yaxshilab bilish kerak Chebyshev teoremasini. Demak, mana asosli baho ekanligini demak mana shu teoremaga ko'ra isbotlanar ekan. Endi nima demoqchimiz? Agar bitta bosh to'plamni o'zidan qancha katta qiymat hajmli bir nechta tanlanmalar bo'yicha o'rtacha tanlanma qiymatlar topiladigan bo'lsa, ular taqriban o'zaro teng bo'lar ekan. Demak, agar deb tushuntira oldimmi? Demak, bosh to'plam o'zidan qancha katta qiymatli bir nechta tanlanma to'plamlar olib, ularni o'rtacha tanlanmalarini topadigan bo'lsak, ular taqriban o'zaro teng bo'lar ekan. Ya'ni o'rtacha tanlanma qiymatlarning turg'unlik xossasi mana shundan iborat bo'lar ekan. Demak, agar ikkita to'plamning dispersiyalari bir xil bo'lsa, u holda o'rtacha tanlanma qiymatlarning o'rtacha bosh qiymatlarga yaqinligi ham tanlanma hajmini nisbatiga bog'liq bo'lmas ekan. Bu yaqinlik nimadan anglanadi? Bu yaqinlik tanlanma hajmiga bog'liq ekan. Tanlanma hajmi qancha katta bo'lsa, o'rtacha tanlanma bosh qiymatingizdan shuncha kam farq qilar ekan. Ya'ni qancha ko'p katta hajmli tanlanma tanlasangiz, demak o'rtacha bosh tanlanma qiymatga shuncha yaqin bo'lar ekan uni qiymati. Haqiqatan ham baholamoqchi bo'lsangiz, qancha katta qismini olsangiz, o'ziga yaqin baho qilgan bo'lasiz. Masalan, bir to'plamdan 1% obyekt, ikkinchisidan esa 4% obyekt tanlab olsak, hurmatli talabalar, shu bilan birga birinchi tanlanmani hajmi ikkinchisidan katta bo'lsa, u holda birinchi o'rtacha tanlanma qiymatingiz tegishli o'rtacha bosh qiymatdan ikkinchisiga qaraganda kamroq farq qiladi. Chunki siz uni hajmini katta qilib oldingiz. Endi nima demoqchimiz? Tanlanmani takror, ya'ni qaytariladigan deb faraz qildik biz siz bilan. Lekin notakror, ya'ni qaytarilmaydigan tanlanmaning hajmi bosh to'plam hajmidan qancha kichik bo'lsa, berilgan mana bu xulosalar tanlanmalar uchun ham qo'llanishi mumkin ekan.
Bu demak umuman olganda bu mana shu asosdan demak amalda demak amaliyotda ko'p qo'llanilar ekan hurmatli talabalar. Demak siz bilan bugun nimani siz bilan statistik baholar, ularning turlari, siljigan baho, siljimagan baho, asosli baho, effektiv baho tushunchalarini berdik. Hamda siz bilan hurmatli talabalar bosh o'rtacha qiymat nima, ya'ni bosh to'plamning o'rtacha qiymati va tanlanma to'plamning, ya'ni o'rtacha tanlanma qiymat nimaligini va ularni ularni demak qanaqa baholash qanaqaligini, ya'ni asosli baho, siljigan baho, siljimagan baho qanaqa bo'lishi, demak demak bularni siz bilan ko'rib chiqdik. Ya'ni ularni siljimagan baho ekanligini ko'rsatdik hamda demak asosli baho ekanligini ham isbotladik. Savollar bormi, yo'qmi ma'ruza bo'yicha? Hurmatli talabalar, savollar bormi, yo'qmi? Yo'q, savollar. Eshityapsizlarmi o'zi meni? Ha, eshityapmiz domla. Savollar yo'q, ustoz. Xo'p. Xo'p, men bo'lmasa skrin qilib oldim ekranni. Kim bor, kim yo'q? Savollar bo'lmasa, demak siz bilan bugun hozir men ochayin. Demak, siz bilan bugun 16-ma'ruzani o'tdim. Demak, bitta ma'ruzam qoldi. Intervalli baho, ishonchlilik oraliqlari, ishonchlilik darajasi, parametrik va noparametrik baholar qoldi. Demak, bitta leksiyam qoldi. Keyingi hafta oxirgi leksiyani o'qiyman. Keyin siz bilan dalsha demak yog'ida yakuniy nazoratga tayyorgarlik ko'ramiz. Ya'ni har darsim o'rnida ikkita darsim qoladi menda zapasda. Men siz bilan savol javob o'sha o'zimizni topshiriq masalalarini yechamiz. Savollar bo'lmasa xayr. Eshityapman. Uzilib kelyapsiz. Bo'lmasa xayr bolalar, хорошо. Men leksiyani yuklab qo'yaman modulga. Demak, tushunmagan joylaringiz bo'lsa yana bir marta qayta, bir necha marta qayta ko'rishingiz mumkin. Xayr, yaxshi dam oling.